Ma'lumki, bugungi kunda nafaqat islomning, musulmonlarning sha'niga, balki har qanday inson nomiga noloyiq ishlar qilayotgan, o'zi dinni da'vo qila turib, dinimizni yomon otliq qilayotgan ba'zi kimsalar paydo bo'lgan. Afsuski, dunyo afkor ommasi ularga qarab, din haqida, islom haqida, musulmonlar haqida yomon tasavvur hosil qilyapti. Shu yomon tasavvur oqibatida bu dinning payg'ambari Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nisbatan noloyiq munosabat shakllanmoqda. Xo'sh, buning sababi nima? Nima uchun g'arb olamida islom haqida noto'g'ri tasavvur hosil bo'lib qolgan? Ushbu muammoning asosiy sabablaridan biri haqida so'zlash uchun navbatni Zufarjon domlaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad as-sodiq al-va'd al-amin va ala alihi va ashabihi va azvojihi ajma'in. Amma ba'd. Odamzodni yo'qdan bor qilib mahluqotlari ichida aqli va ruhi ila farqli qilgan farishtalarni unga takrim va ta'zim sajdasiga amr qilgan qolgan barcha mahluqotlarni unga beminnat xizmat qildirib qo'ygan inson zotini o'zi uchun yaratgan Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. Mana shu odam zotining sayyidi qilib nafaqat inson zotiga balki butun olamlarga rahmat o'laroq hidoyat mayog'i qilib yuborgan sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga va u zotning oli baytlari hamda sahoba ikromlariga beadad durud va salovatlar bo'lsin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo insonni yaratganida uni ikki turdagi hissiyot ila yaratgan. Birinchi turi moddiy his-tuyg'ular bo'lsa, ikkinchisi ma'naviy his-tuyg'ulardir. Ana shu his-tuyg'ular yordamida inson o'z hayotida duch keladigan narsalarga baho beradi, intiladi, kurashadi, xursand yoki xafa bo'ladi va hokazo. Moddiy his-tuyg'ular bu ko'z, quloq, burun, og'iz, qo'l, oyoq va jamiki a'zoi badani bo'lib, ularning vazifasi insonning tevarak atrofida ro'y berayotgan voqea, hodisalar, jarayonlarga guvoh bo'lib, ularni tahlil qilish uchun miyaga jo'natishdir. Misol uchun quyosh, oy, yulduz yoki boshqa katta jismlar uzoqdan qaralganda insonga xuddi qo'lda tutib tursa bo'ladigandek kichik ko'rinadi. Ammo aql bu holatni to'g'rilab, o'sha jismlar uzoqda joylashgani uchungina ko'zga mana shunday kichik ko'rinayotgani, aslida esa bu jismlar misli ko'rilmagan tarzda bahaybat va ulkanligini bildiradi. Xuddi shuningdek, biron jism shaffof idishdagi suvga solinsa ham siniq ko'rinadi. Bunda ham aql ishga tushib, ko'zning xatosini to'g'rilab qo'yadi. Qolgan a'zolarning ham ishi shunday. Demak, aqlning vazifasi moddiy hissiyot a'zolari unga uzatayotgan ma'lumotlarni sinchkovlik bilan o'rganib, uni tahlil qilish hamda shu aqlning egasini to'g'ri yo'lga yo'llash ekan. Ammo moddiy his-tuyg'ular a'zolari uzata olmaydigan ma'lumotlarga kelsak, bu borada aql ojizdir. Xo'sh, moddiy his qilish a'zolari uzata olmaydigan ma'lumotlar qanday ma'lumotlar? Nima deb o'ylaysiz? Bu dinimiz ahkomlaridir. Ha, bu dindir. Dinning har bir holati inson aqlidan tashqarida bo'lib, bu borada inson faqat va faqat bunga iymon keltirishi, ishonishi, bo'ysunishi va unga taslim bo'lishi zarurdir. Zotan islomning ma'nosi ham taslim bo'lish demakdir. Insonning ma'naviy his-tuyg'ulari ham shular jumlasidandir. Boshqacha qilib aytganda, bu insonning ruhiy holatidir. Chunki ruh Allohga tegishli bo'lib, bu haqda insonning aqli yetadigan darajada ma'lumoti yo'qdir. Ayni paytda bu borada inson o'zi mustaqil ravishda ma'lumot topishining ham imkoni yo'qdir. Inson ruhiy holatida ham nimalargadir ehtiyoj sezadi, ammo to'g'ri dinsiz, turli xil bid'at, xurofotlarga qorishib ketadi. Yoki undan butunlay yuz o'girib, ma'naviy axloqsizlik jariga qulaydi. Bugungi kunda bu so'zlarimizga misollar keltirish ham ortiqchadir. Yuqoridagi so'zimizning tasdig'i uchun eng oddiy misollarni keltirish kifoya.
Ma'lumki, din 5 ustunga qurilgan. Iymon, namoz, zakot, roza va hajga. Iymon masalasini olsak, unda ham eng oddiy narsani misol qilaylik. Robbimiz Alloh subhanahu va taoloning ismi zoti bo'lmish. Lafzi jalola Alloh ismidir. Agar Alloh subhanahu va taolo insoniyatning hidoyati uchun nabiylar va rasullarni yuborib turmaganida, ularga din haqida ma'lumotlar bermaganida, inson ushbu eng oddiy narsani, o'zini yaratgan Robbining ismi nima ekanini qayerdan ham bilardi? Iymonning qolgan masalalari haqida to'xtab turamiz. Yer yuzidagi barcha donishmandlarni bir joyga to'plab, ularga ming yil, million yil imkoniyat berilsa ham, Robbining ismi Alloh ekanini topa olmaydilar. Shuning uchun ham yer yuzida bugungacha qancha soxta aqidalar, bid'at xurofotlar, but sanamlar o'ylab topilgan bo'lmasin, ularning birontasida bu dunyoni yaratgan Parvardigorning ismi Alloh ekanini topmaysiz. Bu haqda Alloh subhanahu va taolo o'z kalomi sharifida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Robbus samawati val ardi va ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatih. Hal ta'lamu lahu samiyya. U osmonlar va yerning va ular orasidagi narsalarning Robbidir. Bas unga ibodat qil va uning ibodatida sabrli bo'l. Unga otdoshni bilurmisan? Alloh subhanahu va taolo insoniyatni to'g'ri yo'lga yo'llab, hidoyat qilishni iroda qilib, ketma-ket nabiylar, rasullarni yubordi. Va ular orqali insoniyatga o'zini tanishtirdi. Quyidagi oyat karimalarda bunga ochiq-oydin guvoh bo'lamiz. Innani anallohu la ilaha illa ana fa'budni va aqimis solata li zikri. Albatta men o'zim Allohdirman. Mendan o'zga iloh yo'q. Bas menga ibodat qil va meni zikr etish uchun namozni to'kis ado et. Ya Musa, innahu anallohu al-azizul hakim. Ey Musa, albatta bu menman. O'ta izzatli, o'ta hikmatli Allohman. Falamma ataha nudiya min shatil wadil ayman fil buq'atil mubarakati min ash-shajara an ya Musa inni anallohu rabbul alamin. Bas uning oldiga yetib kelganida vodiyning o'ng tomonidan muborak joydan daraxtdan unga nido qilindi. Ey Muso, albatta men olamlarning Robbi Allohdirman. Inna robbakumullohu allazi xalaqas samawati val arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh yughshil layla an-nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahul khalqu wal-amr tabarakallohu robbul alamin. Albatta Robbingiz osmonlar va yerni 6 kunda yaratgan, so'ngra arshga istivo qilgan, kechani kunduzga qoplab, u uni shoshilib quvlaydi. Quyosh, oy va yulduzlarni o'z amri ila bo'ysundirilgan qilib yaratgan Allohdir. Ogoh bo'ling, yaratish va amru tadbir uning o'ziga xosdir. Olamlarning Robbi Alloh barakotli, ulug'dir. Inna robbakumullohu allazi xalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di iznihi zalikumullohu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Albatta robbingiz osmonlar va yerni 6 kunda yaratgan, so'ng arshga istivo qilgan Allohdir. U ishning tadbirini qiladir. Hech bir shafoatchi bo'lmas magar uning iznidan so'ng bo'lur. Ana o'sha Alloh Robbingizdir. Bas unga ibodat qilinglar. O'ylab ko'rmaysizlarmi? Zalikumullohu robbukum. La ilaha illahu va xoliqu kulli shay fa'buduhu va huwa ala kulli shay'in vakil. Ana o'sha Alloh sizning Robbingizdir. Undan o'zga iloh yo'q. U har bir narsaning yaratuvchisidir. Bas unga ibodat qiling. U har bir narsa uzra vakildir. Bu kabi ma'nodagi oyatlarni Qur'oni Karimda juda ko'plab uchratish mumkin. Uning barchasi bir ma'noni ifoda etadi. U ham bo'lsa, bu borliqning yaratuvchisi, ishlarini tadbir qiluvchisi borligi va barcha mahluqotlar u zotga muhtojligini, u zotning o'zigagina talpinishi, panohiga qochishi lozimligini bildiradi. Namozni ham misol qilsak, birgina bomdod namozining vaqti, rakatlarining adadi, ko'rinishi hamda undagi qiroatlar va duolarning o'zini olsak, qay bir aqlli kishi buni o'ylab topishi ham mumkin.
Zakot ham xuddi shunday. Nima uchun nisob aynan 85 gram tillaga teng deb belgilangan? Nima uchun mol-mulkning aynan 40dan bir ulushi zakot qilib beriladi? Nega bundan kam yoki ko'p emas? Roza ham xuddi shunday. Nima uchun aynan Ramazonda va aynan shu ko'rinishda roza tutiladi? Nega Ramazondan boshqa oylarda va boshqacha ko'rinishda bo'lsa roza hisobga o'tmaydi? Haj ham shunday. Nega aynan Makkaga borish kerak va hokazo. Shuning uchun ham aqida ulamolari din yetib bormagan kishilar borasida ham shu ma'nolarni e'tiborga olgan holda fatvolar berishgan. Bu fatvolarga ko'ra din yetib bormagan joylardagi odamlar bu borliqning yaratuvchisi bor ekanini, uning bir zot ekanini hamda koinotning barcha ishlari u zot boshqarib turishini bilsa, shuning o'zi kifoyadir. Bunda ular Parvardigorini u zot deydimi, oliy kuch deydimi, yo buyuk ong deydimi, yoxud boshqacha aytadimi, farqi yo'q. O'zining tushunchasida shu ma'noni ifoda qiladigan so'z bo'lsa bo'ldi. Bunday kishilar ahli fitrat deyiladi. Qiyomat kuni ulardan iymon, namoz, roza, zakot, haj, savob, gunoh, halol, harom kabi inson o'z aqli bilan topa olmaydigan masalalar haqida so'ralmaydi. Demak, shu fatvodan ma'lum bo'ladiki, insoniyatga Alloh subhanahu va taolo tomonidan din-diyonat haqida hech narsa kelmagan bo'lganida ham inson o'zini yaratgan Robbining bor va bir ekanini, barcha ishlarning tadbiri u zotning qo'lida ekanini, u zot o'zi boshqarib turishi lozimligi haqida mas'ul ekan. Bu va shu kabi boshqa misollarni keltirishdan maqsad din insonning aqlidan tashqari narsa ekanini tushuntirishdir. Inson Allohning yordamisiz o'z aqli bilan diniy masalalarning eng oddiy holatlariga ham javob topa olmasligini anglatishdir. Inson dinga o'z aqliy qarashlarini aralashtiradigan bo'lsa, uni buzib qo'yadi xolos. Barcha ishlarini, xususan diniy holatlarini ham aql tarozusiga qo'yib o'lchaydigan va shunga ko'ra xulosa qiladigan g'arbliklar va ularga tobe bo'lganlarning biz musulmonlarni tushunmasligiga sabab shudir. Ular din ishlariga aqllarini aralashtirish mumkin emasligini bilishmaydi. Buni tushunishmaydi va tushunishni istashmaydi. Bugungi kunda hal qilinishi lozim bo'lgan eng og'ir va xatarli muammolardan biri shudir. Ming afsuslar bo'lsinki, bu kabi xatarli muammolar g'arbliklarni chetlab o'tmaganidek, biz musulmonlarni ham chetlab o'tmagan. Bugungi kunda diniy salohiyati bo'lmay turib, din ishlariga aralashayotgan kimsalar jamiyatning qaysi tabaqasiga mansub bo'lishidan qat'iy nazar, xoh siyosatchi bo'lsin, xoh tijoratchi bo'lsin, xoh tabib, xoh muhandis, harbiy yoki oddiy ishchi bo'lsin, ana shular jumlasidandir. Xususan ijtimoiy tarmoqlarda o'z dunyo qarashlaridan kelib chiqib, o'zining shaxsiy fikrlari bilan diniy masalalarda so'z yuritayotgan diniy holatlarga baho beradiganlar. Bular asosan ilmda mustahkam bo'lmagan yoshlar. Biroz o'zlarini tiyib olsalar, o'zlari uchun ham, qolgan musulmonlar uchun ham ayni muddao bo'lar edi. Hali siyosat sohasida, hali tijorat, hali oila masalalarida bo'lsin, bilib-bilmay o'zlaricha fatvolar berish, shaxsiy fikrlarini bayon etish holatlari ko'p uchrayapti. Ayniqsa, menimcha mana bunday bo'lgani yaxshiroq edi qabiladagi menimchalardan saqlanish lozim. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, inson uchun din ishlari daxlsiz ekanini tushunish lozim. Din ishlariga aqlning daxli yo'qligi, bunga faqat iymon keltirish, bo'ysunish va taslim bo'lish lozim va labud ekanini anglash kerak. Ayni shu haqda Hazrat Ali radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyatni Imom Abu Davud rahmatullohi alayh o'z sunanlarida keltirgan. Ali radhiyallohu anhu aytadi: "Agar din aql bilan bo'lganida, mahsining ustidan ko'ra ostiga mas tortish to'g'riroq bo'lar edi. Vaholanki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mahsilari ustiga mas tortayotganlarini ko'rdim." Chahoriyorlardan biri o'rni kelganida dinni aql tarozusiga solib, ish tutishdan qaytaryaptilar. Buni yana ham quvvatlash uchun yana Alloh subhanahu va taoloning kitobiga murojaat qilamiz va quyidagi oyat karimalarini topamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون البتة مؤمنلارنين الله كا وأنين رسولكا أرالاردا أوزات حكم چقارشي أچون چارلنگنلاردگي گابلاري Eshitdik va itoat qildik deyishlari bo'ldi xolos.
ana o'shalar o'zlari zafar topuvchilardir. Kim Allohga va uning rasuliga itoat etsa, hamda Allohdan qo'rqib unga taqvo qilsa, bas ana o'shalar o'zlari yutuqqa erishuvchilardir. ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ايمانا وتسليما مؤمنلار ahzoblarini ko'rganlarida bu bizga Alloh va uning rasuli va'da qilgan narsadir Alloh va uning rasuli rost so'zlarlar dedilar bu ularga iymon va taslimdan boshqa narsani ziyoda etmadi قل اطيعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين ايت اللهга ва расулга итоат қилинг агар юз ўгирсангиз бас албатта аллоҳ кофирларни севмас я айюҳа аллазина аману атиъу аллоҳа ва расулаҳу ва ла таваллау анҳу ва антум тасмаун эй имон келтирганлар аллоҳга ва унинг расулига итоат қилингиз ва эшитиб туриб ундан юз ўгириб кетмангиз Ushbu oyati karimalardan yuqoridagi so'zimizning ayni tasdig'ini topamiz. U ham bo'lsa, din ishlariga aqlni daxl qilmay, unga iymon keltirish, bo'ysunish va taslim bo'lish lozimligidir. Demak, diniy masalalarda kelgan hukmlarga faqat taslim bo'lish, bo'ysunish va ergashish lozim bo'lar ekan, juda ko'p oyati karimalarda Alloh subhanahu va taolan aynan mana shu haqda marhamat qilishiga yana guvoh bo'lamiz. وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون biz nozil qilgan bu kitob muborakdir bas unga ergashinglar va taqvo qilinglar shoyat rahim qilinsangiz ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum va la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun sizlarga robbingizdan nozil qilgan narsa qilingan narsaga ergashinglar undan boshqa do'stlarga ergashmanglar qanchalar oz eslatma olasizlar a va anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh va la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqakum bihi la'allakum tattaqun albatta bu mening to'g'ri yo'limdir bas unga ergashing va boshqa yo'llarga ergashmangki sizni uning yo'lidan ajraturlar ushbularni sizlarga tavsiya qildikki shoyat taqvo qilsangiz Alloh subhanahu va taolo bu yo'lga ergashmagan qavmlarning noto'g'ri yo'lda ekanini ta'kidlab, yana bir qancha oyat karimalarda shunday deydi. Va iza qila lahum ittabi'u ma anzalallohu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Qachonki ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar deyilsa, yo'q, balki biz ota-bobolarimizni nimada topgan bo'lsak, o'shanga ergashamiz derlar. Ota bobolari hech narsaga aqli yetmagan va hidoyatga yurmagan bo'lsalar ham va iza qila lahum ittabi'u ma anzalallohu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana ash-shaytanu yad'uuhum ila azabis sa'ir qachon ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashinglar deyilsa yo'q otalarimizni nimaning ustida topsak o'shanga ergashurmiz derlar agar shayton ularni lovullagan olov azobiga chaqirayotgan bo'lsa ham shu o'rinda bir nuqtaga oydinlik kiritish lozim. Bu din ishlari bo'yicha gapirishga kimlar haqligi, bu borada kimlarga ergashish lozimligidir. Imom Muslim rahmatullohi alayhining salaflarimizdan bo'lgan Muhammad ibn Sirin rahimahullohdan rivoyat qilgan rivoyatlari bu borada dalil bo'ladi. Muhammad ibn Sirin rahimahulloh hadis rivoyat qilish bo'yicha aytadilariki, bu ilm dindir. Uni kimdan olayotganingizga nazar soling. Demak, diniy masalalar duch kelgan odamdan olinavermas ekan. Diniy masala aytayotgan kishi bu ilmlarni hamma uchun ma'ruf bo'lgan olim kishilardan olgan bo'lishi hamda ulardan bunga ijozat, ruxsat olgan bo'lishi lozim. Hozirda butun dunyo oliygohlarida talabalarning bitiruv kechalarida topshiriladigan diplomlarni ham misol qilsak, uni ham ilk bor bizning ota-bobolarimiz joriy qilishgan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, diniy masalalar nozik va xatarli bo'lgani bois, buni yaxshi anglagan salaflarimiz bu ilmni yaxshi o'zlashtirgan shogirdlarigagina uni tarqatishga yozma ijoza ruxsatlar berishgan. Bu ilmni yaxshi o'zlashtira olmagan kishilarga bunday ijozalar berilmagan va o'z-o'zidan ular bu sohada mutaxassis hisoblanishmagan va ulardan bu borada savol so'ralmagan.
Bu kabi olimlarda tahsil olmagan va tabiiyki ijozalari bo'lmagan kishilarning bugungi kunda tinmay fatvolar berishlariga nima ham deyish mumkin? Fatvo berishga loyiq bo'lish uchun qancha ilmni o'zlashtirish lozimligi haqida zihnimizda oz bo'lsa-da, ma'rifat chirog'ini yoqish umidida quyidagi rivoyatni keltiramiz. Imom Zahabiy rahmatullohi alayh o'zining Siyaru a'lam an-nubala asarida shunday yozadi. Abu Ali Zarir aytadi: "Men Ahmad ibn Hanbalga fatvo uchun kishiga qancha hadis yetarli bo'ladi? 100 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. "200 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. "300 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. "400 mingtami?" dedim. "Yo'q" dedi. "Men 500 mingtami?" degan edim, u "umid qilaman" dedi. Dunyo ahli jaholat botqog'iga botgan bir paytda Alloh subhanahu va taolo o'z irodasi ila insonlarni shu jaholat botqog'idan ma'rifat bog'i sari yetaklash uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hidoyat mayog'i qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu ma'rifat bog'iga asos soldilar va o'zlaridan keyin shu bog'ga merosxo'r qilib ulamolarni qoldirdilar. Kim ularga ergashsa najot topadi va ikki dunyo saodatiga erishadi. Yuqorida aqlning dinga daxli yo'q dedik. Ammo bu so'zni noto'g'ri tushunishdan ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni aqlga umuman tayanmagan holda ko'r-ko'rona ish qilishdan saqlanish lozim. Aqlning dinda qay darajada ahamiyati bor ekanini bilish uchun quyidagi rivoyatlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Alloh aqlni yaratganida unga tur dedi. U turdi. So'ng o'g'iril dedi. U o'g'irildi. So'ng yuzlan dedi. U yuzlandi. So'ng o'tir dedi. U o'tirdi. So'ng unga sendan ko'ra yaxshiroq, afzalroq va chiroyliroq bo'lgan bironta maxluq yaratmadim. Sen sababli ushlayman, sen sababli ato beraman, sen sababli tanilaman, sen sababli uqubatga solaman, sen sababli savob beraman, uqubat ham sengadir" dedi. Ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Albatta kishi namoz, roza, zakot, haj va umra ahlidan bo'ladi" deb bir qancha yaxshiliklarni ulushini hammasini zikr qildilar. "Ammo qiyomat kuni esa aqlining miqdoriga ko'ra mukofot oladi" dedilar. Muoviya ibn Qurra radhiyallohu anhu aytadi: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlar yaxshilik qilaveradilar, ajrlarini esa aqllari miqdoriga ko'ra oladilar" dedilar. Yuqoridagi ushbu rivoyatlardan biroz bo'lsa-da aqlning dindagi ahamiyati haqida ma'lumot oldik. Ammo uning zarurati, nima uchun kerakligi haqida quyidagi rivoyatlarni keltiramiz. Shaddod ibn Aws radhiyallohu anhu aytadi: "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: O'z nafsini dinga yurgizgan va o'limdan keyini uchun amal qilgan kishi haqiqiy donodir. Nafsini havosiga ergashtirgan va Allohga orzular qilgan kishi esa haqiqiy ojizdir." Sufyon ibn Uyayna rahmatullohi alayhi aytadi: "Yaxshilik va yomonlikning o'zinigina biladigan kishi oqil emas. Yaxshilikni ko'rsa unga ergashadigan va yomonlikni ko'rsa undan chetlanadigan kishigina oqildir." Zunnun al-Misri rahimahulloh aytadi: "Bilinglarki, haqiqiy oqil o'z gunohini e'tirof etgan, boshqaning gunohini his qilgan, huzuridagi borini berib saxiylik qiladigan, boshqaning huzuridagidan zuhd qiladigan, aziyat berishdan tiyiladigan va boshqalarning aziyatini ko'taradigan kishidir." Shuningdek, bu borada xotimasi mushk bo'ladigan saraflarimizning quyidagi so'zlarini ham e'tiboringizga havola qilamiz. Imom Tohir Maqdisiy rahmatullohi alayhi Al-Badu va Tarix asarida shunday deydi. Ka'b radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi: "Alloh subhanahu va taolo farishtalarni shahvatsiz aql bilan yaratdi. Hayvonlarni aqlsiz shahvat bilan yaratdi. Odamzodni esa shu ikkisi bilan yaratdi. Bas kimning ahli shahvatidan g'olib kelsa, u maloikalardan yaxshidir. Kimning shahvati aqlidan g'olib kelsa, u hayvondan ham yomondir." Demak, diniy masalalarda aqlning zarurati shahvatlarga berilib, Allohning hukmiga qarshi chiqib qolishning va bu bilan Allohning huzurida gunohkor bo'lishning oldini olish ekan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. E'tiboringiz uchun rahmat.